Assalomu alaykum. Qadrli yurtdoshlar, obunachilar, sog' salomatmisizlar? Bugun 26-iyun va navbatda bizda yangi yurtdoshlarimiz yangi ish proyektlariga kelishgan. Bu ikkita akamiz Slovakiya davlatidan kelishgan, Slovakiya vizasi bilan. Bu ikkita ukalarimiz bular Bolgariya davlatidan, Bolgariya VNJsi bilan kelgan. Ana endi bir qisqacha sizlarga ma'lumot o'rnida Slovakiyada yurgan aka-ukalar va Bolgariyada yurgan, Ruminiyada yurgan aka-ukalar uchun qisqacha dokument to'g'risida bitta ma'lumot aytib o'tmoqchimiz. Mana bular kelganiga Slovakiyadan mana domlamizga savol beramiz. Domla, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Slovakiyadan kelganimizga 90 kundan oshiq vaqt bo'ldi. Demak, qonun bo'yicha, Yevropa qonunlari bo'yicha Slovakiya, imенно Slovakiya vizasi bilan 90 kundan oldin Polshaga kelib hujjat topshirish kerak. Bo'lmasa mana shu 90 kunlik vaqt muddat o'tsa, bu viza bilan haligi Polshaga hujjat topshirish mumkin emas ekan. Shuni bildik. Siz bir ikkita joyga murojaat qilib ko'rdingiz, o'zi kech qolganingizni aytishdi, to'g'rimi? Men o'zimiz o'zbek advokatlarimizga, xususan mana sizga Oybekjon o'zlariga murojaat qildim, lekin biz 90 kun muddatni o'tkazib yuborganmiz. Kim agar Slovakiyada ishlab yurgan vatandoshlarimiz bo'lsa, shunga e'tibor beringlar. 90 kun muddat o'tgandan keyin sizni vizangiz bilan Polshada hujjat qila olmaysiz. Rahmat. O'rtoqlar, bilib olinglar, ya'ni 1 yillik Slovakiya vizasi bu Slovakiyaning o'zi uchun 1 yil. Agar Slovakiya davlatidan boshqa davlatga o'tsangiz, bu 1 yillik kuchini yo'qotadi. Demak, sizda 90 kun muddat borki, 90 kun ichida dokumentga topshirib qo'yishingiz kerak yoki ofitsialniy ishga kirib, ishxona tomonidan hujjatlar tayyorlanib, o'zi urjentga podacha qilib qo'yiladi. Bu narsadan xabardor bo'linglar, tanish bilishlarga iloji boricha jo'natib qo'yinglar. Aka, sizda ham xuddi shu holat, to'g'rimi? Bitta joydan birga kelgansizlar. Siz ham boshqa joyda yurgansiz, lekin hech kim aytmagan, xabaringiz bo'lmagan bu narsadan. Adashdi, shu eshitmay qoldik, hech kim xabar bermadi. Shuning uchun adashmanglar. Shu yurtdoshlarimizga maslahatingiz shu, чтобы ular ham noto'g'ri nima qilishni qilinglar. Birinchi o'rin shu ekan, dokument bo'yicha hujjat. Bo'ldi, rahmat sizlarga. Endi ukalar, sizlardan suhbat olamiz. Sizlar Bolgariya davlatidan adashmasam kecha uchib keldinglar, to'g'rimi? Kecha keldik. Safiyadan uchdinglarmi? Shunda qaysi nimadan? Yo'q, Istanbuldan uchdik. Через Istanbul keldinglar. Bolgariyani shu avtovokzalidan avtobusga o'tirib Istanbulga bordik. Istanbuldan samolyotda uchdik aka. Bolgariyaning qaysi vokzalidan? Shu poytaxt Sofiyada hozir nomi esimga kelmayapti. O'zi Sofiyada yurganlar hammasi biladi, o'zi bitta vokzal bor. O'sha Sofiyadagi vokzaldan, to'g'rimi? Sofiyadagi vokzal. Bo'ldi, o'sha Sofiyaligini aytib qo'ying-da, чтобы boshqa joy bo'lmasin. Sofiyaning o'zidagi vokzaldan Istanbulga borishgan, Istanbuldan Varshavaga. Varshavaga bilet oldik. Yo'lda hech qanaqa qiyinchilik bo'lmadi. Yo'q, hatto savol berishmadi, chiroyli keldik. Muammosiz keldinglar. Xo'p, Bolgariyada oyliklar adashmasak shu 500-600 dollar atrofida bo'lib turibdi, to'g'rimi? Yurtdoshlarimiz ko'p, lekin Ko'p. kelaman deb yurganlar ham juda ko'p. Ko'p. Lekin ularda shunaqa qanaqadir muammo bo'ladi. Polshaga borsak, ID'miz уже bizni o'tmaydi deb o'ylashyapti. Shunga ularda qo'rqish bor. Qadrli yurtdoshlar, Bolgariya, Ruminiyada yurgan aka-ukalarimiz, xabarlaring bo'lsin. Mana bular Sofiyadan, vokzaldan bilet olib avtobusda Turkiyaga borishgan, Turkiyadan bilet olib samolyotda Varshavaga uchib kelishgan. Hech qanaqa muammolarsiz, bemalol hech kim so'roq savol qilmagan, proverka bo'lmagan, bemalol o'tib kelishgan. Kelgandan keyin mana bugun xudo xolasa oformleniya bo'lib yangi ishga ketishadi. Sizlarga ham tavsiyalarimiz, bemalol qo'rqmasdan kelishlaringiz mumkin. Muammo yo'q, kelganlaringizda ish topa olasiz, ishlarimiz bor, yangi ish o'rinli. Dokumentga keladigan bo'lsak, karta pobita to'g'ri. Hozirgi kunda hech kimga va'da berilmayapti, lekin ishga ofitsialniy kirib 1 yil davomida bemalol qonuniy ishlab bilasiz. Hech kim sizga masalan yo'lingizni to'sib, deport qilib yoki bir narusheniya deb shtraf qilmaydi. Shunga amal qilaverasizlar, o'rtoqlar. Xudo xolasa tez yaqin kunlarda Bolgariyaga borishni planlashtirib turibmiz. Agar uchrashamiz, ko'rishamiz, yana ham yaqindan tanishamiz desanglar, advokat bilan, yaxshi mutaxassis bilan borib, xudo xolasa Sofiyada bironta lokalizatsiyani aytib o'taman keyingi roliklarda. O'sha yerda ko'rishsak bo'ladi. Iloji boricha tanish bilishlarga jo'natib qo'yinglar videoni.
Чтобы ko'proq odam bilsin, ko'proq odam yig'ilsin. O'shanda bor ma'lumotlarni aytib, tushuntirib, Xudo xolasa kelishlaringizga yordam beramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videoga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar o'rtoqlar. Omon bo'linglar.